Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, chorva muxlislari. Bugun 19 fevral sanasida akamizga Melasli ikkitalik moyli apparatimizni berdik. Akamiz 2 yil oldin xuddi shu apparatdan xarid qilishgandi. Bundan сухой ni olgansiz. Ha, сухой ni oluvdim. O mol ko'payib qoldi, yana bitta kelibdi. Hali u eski apparat. Apparat zo'r ishladi, Melasli zo'r ekan. Endi yo'qligidan olyapman, yana ikkita qilib, sal osonroq bo'lsin deb yana bitta oldik mana. Kanalimiz a'zolari, sizlarga shunaqa apparatlarni tavsiya qilamiz. Bizda Barbaros, Kutsan, Melasti brendiga tegishli apparatlar bor. 2 yil, 1 yil garantiyalari bor, hamma zapchast servislari bor. Bundan tashqari o'z chorvangizga nima kerakli bo'lsa, bizdan topishingiz mumkin. Manzilimiz Andijon, Temirxo'ja, Andijon Sharg'on yo'nalishida. Vodiy bo'ylab доставка larimiz bor. Andijon, Farg'ona, Namanganda do'konlarimiz, filiallarimiz ishlab turibdi. Andijonda o'zida 3 ta filialimiz ishlab turibdi. Nima kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Oldidagi rezina matras, yem, hop, yelinga masjidni oldini oladigan maxsus Turkiyadan kelib turgan dorilari, mol qashdagi щётка lar, nima kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Tagida nomerlar qoldiramiz, layk bosishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat.